ismim Habibullah, originalni bilah baraman. Bugungi videoyimizda poytaxt restoranini podol qismini ko'rsatib beramiz. Bu yerda qilgan ishlarimiz hamma mebelga aloqador, hamma mebellarni o'zimiz yasaganmiz. Bu yerda shirmalar yasalgan, eshiklar yasalgan, mehki mebellar yasalgan, patologtiga shirmalar, patologti hamma MDFli detallar hammasini o'zimiz yasaganmiz. Mehki mebellarda 1 metri 100 ming so'mlik bo'lgan metrli turistik materiallardan ishlatganmiz. Stol stullarni ham bu yerda faqat buyurtma asosida qilib berilgan. Bu ustunni aytib o'tib ketaman, nima materialda ishlatilganini. Mana jigarning joyi MDF areq shpon bostirilgan. Hamma kraskalarida ishlatilgan. O'rtadagi detal MDF ga 3D rover degan stanokimiz bor. Keyingi ko'rsatuvlarimizda stanokka yetib ketamiz, ko'rsatib beramiz qanaqa ishlanishlarini. O'shanda tayyorlangan itirli kraska sepilgan. Buni balandligi MDF balandligi 280 gacha ulovsiz yasasa bo'ladi. Gullarimizni balandligi 1.40 gacha ulovsiz yasab qilsa bo'ladi gullarni.